Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Semurg bolalar sog'lomlashtirish oromgohida yashil chiroq musobaqasining respublika bosqichi o'tkazildi. Mazkur tadbir prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni va avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlarida belgilangan vazifalar ijrosi doirasida tashkil etildi. Prezidentimizning yoshlarga bo'lgan e'tibori bugun o'sha yoshlarni kelgusida malakali kadrlar sifatida yetishtirib chiqarishda, ularni xavfsizligi, nafaqat yoshlarni, avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash borasida e'tibori bugun bizni quvontiradi. Nimagaki, aynan yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasida so'nggi yillarda bir nechta qaror, farmonlar qabul qilindi. Birgina Vazirlar Mahkamasining 212 sonli qarori bilan yashil chiroq musobaqasini mustahkamlanganligi bugun barcha viloyatlardagi hamkasblarimizni, bolalarimizni, kelajagimizni bir joyga yig'ilishida va mana shunday zukkorlar bellashuvi bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Yashil chiroq 2024 musobaqasining respublika bosqichi har doimgidek shiddatli hamda qiziqarli tarzda bo'lib o'tdi. Ushbu musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri hamda viloyatlardan tashrif buyurgan har birida 6 nafardan ishtirokchi bo'lgan jami 14 ta jamoalar ishtirokida tashkil etilib, Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26 apreldagi 212 sonli qarori bilan tasdiqlab berilgan nizom talablariga ko'ra jami 13 ta shartlar asosida olib borildi. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillar soni oshganligini hisobga olsak, harakat xavfsizligini ta'minlash juda muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz va o'quvchi yoshlarimiz ham goh piyoda, gohida yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Aytish joizki, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarni oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni olib borish katta ahamiyatga ega. Mazkur tadbirlardan ko'zlangan maqsad avtohalokatlarning oldini olish, transport va piyodalar harakatini, jumladan bolalar harakati serqatnov bo'lgan yo'llar va joylarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, ta'lim maskanlarida o'quvchilarga yo'llarda harakatlanish borasidagi qoidalarni yanada chuqurroq o'rgatishdan iborat. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi aymog'ida joylashgan qala, rayon, o'rayindagi hattegi so'ng eng shitki ovullarda joylashgan maktablarda yo'l harakati arnaulu klasslar, kanallar shukrimizken. Osu klasslarda biz inspektorlarımızın birgelikte so, mektep balalarına yol hareketi kagilalarının üretu boyunca sabahlara ötüp baramız. Qoraqalpog'iston Respublikasi aymağında 723 mektep olatın bolsa bugün kündi. Biz 2026 yılga deyin toluk 100% osu mekteplerde arnaulu kanallarımen tämelip beremiz. Jasıl çıraq oyunlarına keletin bolsaq, bizim respublikamızda osu 2024 yılga jasıl çıraq oyunlarına 700'den aslan mekteplerde ötkörgemiz. Barisinda biz qanchadan qancha maktab ballarini yo'l harakati qoidalarini o'rgatib boramiz. Jamoalarning safda yurish tayyorgarligi, piyodalar harakati, yosh velosipedchilar, regulirovkachi signallari, birinchi tibbiy yordam, texnika yo'nalishi yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon va yashil chiroq tashviqot guruhlarining chiqishi va boshqa qator shartlarni bajarishdi. Musobaqaning birinchi sharti jamoalarning saf tayyorgarligi mashg'ulotlari bilan boshlandi. Ushbu mashg'ulotda hakamlar hay'at a'zolari tomonidan 5 ballik tizim asosida baholar qo'yib chiqildi. Shartning bajarilishi davomida jamoa a'zolarining jamoaviy tarzda bir xillikda yurishi, qadam tashlashi hamda barcha xatti-harakatlariga e'tibor qaratildi. Musobaqaning ikkinchi shartida yosh velosipedchi tanlovi o'tkazildi. Ushbu tanlovda jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashdi. Ushbu ishtirokchi velosipedni boshqargan holda 8 raqami ko'rinishidagi yo'lotgich chiziqlarini bosmagan holda harakatlanib o'tishi, undan keyin to'siqlarni velosiped tegib ketmagan holda ularning orasidan harakatlanib o'tib va sun'iy tashkil etilgan ko'prikchadan ham o'tgandan keyin suv to'ldirilgan idishni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga olib borish vazifasini bajarishdi. Ushbu bajarilgan vazifalar bo'yicha hakamlar hay'at a'zolari tomonidan 5 ballik tizim baholandi. O'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish kelgusida ko'plab baxtsiz hodisalarning oldini oladi. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar, keyingi yillarda bu sohada amalga oshirilgan ishlar harakat xavfsizligini ta'minlash, bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalari sonini kamaytirishda yashil chiroq musobaqasining o'rni muhim ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Musobaqaning navbatdagi shartida yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon bo'lib o'tdi. Ushbu imtihonda jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashdi. Mazkur bo'lib o'tgan imtihonda Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent, Namangan hamda Andijon viloyatlaridan ishtirok etgan qatnashchilar peshqadamlikni qo'lga kiritishdi, ya'ni berilgan 20 ta test savollaridan 20 tasiga to'g'ri javob berishdi.
Yashil chiroq musobaqasini asosiy shartlaridan biri bu tibbiyot bo'yicha shartimiz bor. U shartimizda, ya'ni guruhning 2 nafar a'zolari ishtirok etadi va 2 nafar a'zolari aynan yo'l transport hodisasi natijasida jarohat olgan fuqarolarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha savol-javob sharti asosida o'tkaziladi. Yo'l transport hodisalarida asosiy inson o'limiga sabab bo'luvchi omillardan biri birinchi tibbiy yordamni ko'rsatilmagani bo'ladi. Bolalarda yoshlikdan birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha bilim saviyalarini oshirish, ularda ko'nikma hosil qilish maqsadida ushbu shartimiz kirgizilgan bo'lib, ushbu shart orqali bolalarda, ya'ni yo'l transport hodisasiga uchragan fuqarolarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, ularning hayotini saqlab qolish uchun imkoniyat yaratiladi. Bilamizki, avtomobil yo'llarida tirbandliklarni oldini olish, transport vositalari hamda piyodalarning harakatini to'g'ri tartibga solishda tartibga solishning ishoralari muhim ahamiyatga ega. Shu sababli musobaqada bo'lib o'tgan shartlar orasida yosh tartibga solishning ishoralari sharti ham mavjud bo'lib, ushbu shartda jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashdi. Ishtirokchi tomonidan tartibga solishning ishoralari to'g'ri ko'rsatilishi hamda ularga to'g'ri izoh berilishiga alohida ahamiyat berildi. Men piyodalar vazifalari va majburiyatlari bo'yicha imtihonda qatnashdim. Bunda piyodalarning majburiyatlari va harakatlari haqida ko'plab ma'lumotlar oldim. Men o'ylaymanki, yo'llardagi harakatlanadigan piyodalar orasida eng namunalilari bu qoidalarga amal qiladigan piyodalar hisoblanadi. Bizning jamoamiz barcha shartlardan eng yuqori ballni qo'lga kirita olishdi. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi qatnashuvchisiman. Ko'pdan ko'p o'zimiz bilan, o'zimiz emas, do'stlarim bilan tanishdik. Tog'liq joylarni ko'rdik, sport maydonchalari bor, basseynlar, hamma yer bizga unadi. Hamda hozirgi kunda kelganimiz uchun quvonchlaman. Bu bizga jars, tek jars emas, do'stlarimiz bilan birga tanishuv, hamda boshqa zotlarni ko'ruv, shu aylanuvlar menga eng ko'p unagan shartimiz bu videorolik sharti bo'lib hisoblanadi. Hozirgi kunda eng ko'p global mashg'ulotgan ko'cher, mopedial ko'p transport qurollarin bilgim haqida ma'lumotlar bilib o'tdik. Hamda do'stlarimizdan birgalikda ko'p odamlarni intervyu oldik, yo'lovchilardan so'rovlar berdik. Kichkintoy bolalar bog'chasiga borib, birgalikda biz ularga belgilar haqida tushuntirib berdik deb o'ylayman. Yo'l harakat qoidalarini bilish shart bo'lib hisoblanadi. Buning uchun biz yo'llarda o'zimiz asrolimiz kerak, hamda yo'l harakat qoidalarini bilishimiz tez deb o'ylayman. Yashil chiroq musobaqamizning eng qiziqarli shartlardan biri bu texnika ijodiyoti sharti bo'lib, ushbu shartda barcha guruhlar o'zlari bilan qo'l mehnati bilan yasab kelgan texnikalarini yig'ilganlarga, hakamlarga namoyish etishadi va yasab kelgan texnikalarini o'ngga, chapga, ortga va maxsus yasalgan garajga kirgizishadi va ushbu orqali o'z ballarini to'plashadi. Ushbu, ya'ni shartimizning eng qiziqarliligi shundaki, bolalar o'zlari ijod qilib, texnikani qo'l mehnati orqali yasab kelishadi va ularda texnika qiziqishlarini biz baholab beramiz va bu shartda olgan baholari, ya'ni bolalarga, ya'ni musobaqada g'olib bo'lish uchun asosiy rollardan birini o'ynaydi. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra, yo'llarda velosipedni boshqarish bolalarga 14 yoshdan boshlab ruxsat etiladi. Musobaqada qatnashayotgan bolalarning aksariyati 13-14 yoshda bo'lganligi sababli, yosh velosipedchining chorrahada harakatlanish bo'yicha ham shart mavjud bo'lib, ushbu shartda ham jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashdi. Velosipedni boshqarishda chorrahada turgan tartibga solishning ishoralariga rioya etgan holda qatnov qismini kesib o'tish bo'yicha alohida shartlarga, ya'ni amalga oshirilgan xatti-harakatlarga baho berildi va umumiy tartibda 5 ballik tizimda baholandi. Yo'l harakat qoidalariga ko'ra, yo'llarda harakat qatnashchilari 3 ga, ya'ni haydovchilar, piyodalar hamda yo'lovchilarga bo'linadi. Har bir fuqaro ko'chaga chiqdimi, yo'lda harakatlanganda piyoda sifatida ham harakat qatnashchisiga aylanishi mumkin. Shu sababli ushbu musobaqada piyodalarga oid savol-javob sharti ham mavjud bo'lib, ushbu shartni jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashadi. Qatnashgan ishtirokchi savolnoma tortgandan keyin savolnomadagi 3 ta savolga javob berib, umumiy hisobda 5 ballik tizimda baholanadi. Bilamizki, avtomobil yo'llarida yo'l patrul xizmati inspektorlarining mahorati ularning, ya'ni chorrahada tartibga solishi orqali baho beriladi. Yashil chiroq musobaqasida ham ushbu, ya'ni aynan hodisaga katta ahamiyat berilgan va shartlardan biriga kirgizilgan. Bolalarimiz tartibga soluvchining ishoralarini namoyish etib berishadi. Chorrahaga markaziga o'quvchi chiqariladi va transport vositasi harakatlanayotganda ularning yo'llarini ochish, harakatini taqiqlash bo'yicha harakatlarni amalga oshiradi va ushbu amalga oshirgan harakatlarini ta'riflab berishadi. Bilamizki, baribir ushbu, ya'ni bolalarda yoshligidan shu narsa bo'yicha ko'nikmalar hosil bo'lsa, kelajakda eng namunali haydovchi sifatida bolalarimiz yetishib chiqadilar.
vaqtlar o'tib transport vositalarining turlari yangilanmoqda hamda ularning soni ko'payib bormoqda. Shuni inobatga olgan holda musobaqada transport vositasining texnik jihatdan xususiyatlari hamda imkoniyatlarini aks ettiruvchi shart ham mavjud bo'lib, ya'ni avtomobillar bilimdoni deya nomlanadi. Ushbu shartda ham jamoa a'zolaridan bir nafar ishtirokchi qatnashadi. Shartda berilgan savollarga, ya'ni transport vositasining suratini ko'rib, uning ishlab chiqarilgan yili, modeli hamda boshqa xususiyatlarini aks ettiruvchi savolnomaga javob bergandan keyin, umumiy tizimda hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan 2 ballik tizim asosida baholanadi. Yashil chiroq musobaqasida eng ko'p munozaralarga sabab bo'lgan va ya'ni hakamlar tomonidan ko'plab, ya'ni mulohazalarga, takliflarga, o'ylanishlarga sabab bo'lgan shartlarimizdan biri bu, ya'ni o'quvchilar tomonidan choraha maketini yasash bo'lib, ya'ni bunda ya'ni guruhlardan 2 nafar a'zo ishtirok etishadi, yo'l harakati qoidalari asosida chorraha maketini yasashadi. Bunda chorraha maketini yasashda ular tomonidan piyodalar o'tish joyini, yo'l chiziqlarini, svetofor va yo'l belgilarini, ya'ni yasashlariga ahamiyat beriladi va unga ball berib boriladi. Ushbu shartimizni muhim jihatlaridan biri shundaki, agar o'quvchi choraha maketini yasash mobaynida chorahani qanday bo'lishi bo'yicha unda tushuncha hosil bo'lsa, unda kelajakda yo'l harakati ishtirokchi sifatida, ya'ni avtomobil yo'llarida harakatlanishda xatolarga yo'l qo'ymaydi va xatolarga yo'l qo'ymasligi yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun katta ahamiyat kasb etadi. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra, 3-chi o'rin Toshkent shahri, Surxondaryo va Andijon viloyatlari jamoasi vakillariga nasib etdi. 2-chi o'ringa Namangan viloyati Qoraqalpog'iston Respublikasi qatnashchilari munosib deb topildi. Faxrli 1-chi o'rinni Toshkent viloyati ishtirokchilari egallashdi. Shuningdek, turli nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlandi. Yashil chiroq 2024 musobaqasida eng yosh ishtirokchi, eng faol ishtirokchi va boshqa qator nominatsiyalarda g'oliblar munosib e'tirof etildi. Ularga diplom va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. 13 shart bo'yicha qatnashdik, jamoalarni ko'rdik, ular barcha shartlar bo'yicha mukammal tarzda tayyorlanishgan va bunday musobaqalar bizga yo'l harakati qoidalari haqidagi bilimlarimizni oshirishga yordam beradi va albatta kelajakda biz boshqa maktablardagi kichik sinflarga targ'ibot ishlarini olib borishimizga juda asqotadi. Va bizning Toshkent viloyati hududida barcha maktablarda maxsus yo'l harakati qoidalariga ixtisoslashgan sinfxonalari tashkil etilgan va ushbu sinfxonalari bizga kichik sinflarga yo'l harakati qoidalarini targ'ibot qilishimizga juda asqotgan. Yashil chiroq musobaqasini yildan yilga e'tibor berib qarayotgan bo'lsak, ko'lami, qamrovi kengayib bormoqda. Uning geografiyasi kengayapti. Demak, biz bugun ko'proq bolalarni olis qishloqdan shahargacha bo'lgan qanchadan qancha bolalarni qamrab oldik. Ularni tadbirlarga ishtirok etishi, masalan, tuman bosqichlari, viloyat bosqichlari, respublika bosqichlariga kelgan bolalarni harakati, bilimini e'tibor beradigan bo'lsak, yildan yilga oshib bormoqda. Birgina shartlarga qo'yiladigan ballar misolida ham ko'radigan bo'lsak, bolalar eng yuqori ballarni to'plamoq. Nimaga? Ular o'zini ustida mukammal ishlayapti. Shu tadbirga ishtirok etgan bolalarning har bittasi eng yuqori ballarga loyiq. Demak, o'sha yashil chiroq musobaqasi bizni kelgusida yo'llarda harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlashimizda, inson omili bilan bog'liq hodisalarni oldini olishimizda juda katta maktab vazifasini bajaradi. Yashil chiroq musobaqasining maqsadi bitta. U ham bo'lsa, farzandlarimizni turli noxush holatlardan asrash barobarida, ularda qonun va qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirishdan iborat.